Hammaga salom do'stlar. Men bunday video qo'ymay dedim, lekin hozir biz ham bunday video qo'ymasak bo'lmaydi. Sababi 2,5 yoshli ukamiz Mustafa ukamiz infeksiya kasaline chalingan. Hozir срочный yordam kerak. Operatsiya Toshkentda bo'ladi. Operatsiyaga esa 1500-2000 dollar xarajati bor. Og'aylar, qo'limizdan kelgancha 1000 so'm bo'lsa ham ehson etadi. Bilasizlar, ehsonni hamma to'lmaydi. Xudoyim xohlagan insonlar ehson etadi. Ukamizga 1500-2000 dollar operatsiyasına ketadi ekan. Qaranglar, tasavvur etinglar, Allohim sizlarga ehson etishni aytib turibdi meni adimdan. Shu ukamizga ehson etinglar deb. 1000 so'm bo'lsa ham ehson etadi. Ukamiz yaxshi bo'lib ketsin, sababchi bo'lib qolamiz. Agarda ehson etishga qurbingiz yetmaydigan bo'lsa, shu videoni maksimal do'stlaringizga yuborib chiqinglar. Men esa ota-onasini karta nomerlarini ekranda qoldiraman.